Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirdan ustazlar. Bugün inşallah Meleke Aşeriş sohbetlerimizdeki belki bu etapta ahirge sohbetimiz. Hulasalar doğrusu tohtayımız. Bugünkü mevzuyumuz özü. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'nin yani insanlar bilen bugün muamelelere doğrusu da tohtaramız. Adli mavzu emas, çünkü şu künge kadar sohbetleşip gelgen mavzularımızın hulasası bu. Yani Peygamber aleyhi sallatu vesselam'dan bizlerge kalgen talimat, İslam talimatıdan oladigen sizu bizni asasi semeremiz İnsanlar bo'ladigan muomaladagi Rasulullohning o'rnaklari edi o'zi. Hadis shariflardan ortiq Qur'oni Karimga ham agar murojaat qiladigan bo'lsak, matnlarning zohiri ba'zi o'rinlarda bir-biriga to'g'ri kelmay qoladi. Bittasida payg'ambar alayhi salatu vasallamni Alloh subhanahu va taolo Raufur Rahim degan. O'ta mehribon zot degan. Bazı bir ayette أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فضا غليظ القلب لانفضوا من حولك dedi. Allah'ın rahmeti bilen siz ularga mehriban buldunuz. لنت لهم ularga mulayimlik kıldınız. Allah'ın rahmeti bilen dedi bu. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın o'ta muloyim mehribon ekanliklariga ishora qilyapti. Valav kunta faddan g'alizal qalb. Agar qalbi qattiq inson bo'lganingizda edi, lanfaddu min hawlik, atrofingizda hamma odam ketib qolardi. Rasulullohning atroflariga odam yig'ilmas edi. Endi boshqa bir oyatni qarasangiz, ashidda alal kuffar bor. Ruhamau baynahum. Bu payg'ambar alayhi salatu vasallamning talimatlarını olgan sahabelerini sıfatladı. Kafirlerge şiddetli. Mumullerge özara ortalarda mihriban. Yani başka ayetini görseyiz. Yani faktulul müşrikini haythu ve cettumuhum. Kayerde müşriklerini görseniz katıl kılın diyebdi. Yani bir ayetini görseyiz. وَالْمُخْسَنَاتُ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ diye. Sizden aldığınız gibi muhsanat bugün ahli kitaplarının ayarlarını üylenişliği halal diye. Nikahı halal diye. Koşluğa muamele kılıçlıkta adamlarını acıratmayıptı İslam. Koşluğa muamele kılıç. Yani car yani koşluğunun muamelesine özüge hak koyuyordu. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın Mekke davridagi muamelelere bilen Medine'deki muamelelerde umuman fark var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ailelerdeki muamele bilen sahabeler ortasındaki muamelelerde fark var. Bazı sahabelerge aitken geplerini başkalarga aitmeyebdiler. Yaş baleler bilen bugün muamele, kekseler bilen bugün muameleden fark kılıyordu. Müşrikler bilen bugün muamele bilen, ahli kitap bilen bugün muamele ortasında farklar buluyordu. Bana şu farklarını biz kaçan acıratımız dese şu gün geçe örgenip geligen fenimizini özleştirgenimizde acıratımız. Özleştirmesek her ne özünün kolüge çüşken, Kur'an'daki ayet, hadisteki bir manage ergeş olup, bana şu ayetke göre, bana şu manage göre deyip kim midir, yaman kuruşluge, kimgedir, yani kural kurtarışlığı mümkün bu kaladı. Şunun için ulamalar etedi ki, şunun için müştehitler yetişip çıktı ki, ular iştihatının şartları, yani Kur'an ve sünnetten gepiradigan adam için lazım değişti. Şunun için. Hamma haklagenini gepira uğursa, onda din degen çünçe kalmasadı. Din degen çünçe kalmaydı. Hamma özünü haklagenini gepirişlikke ötüp gitse. Zaten ulamalarının iştihatke ihtiyaç tuğulgen paytdagi kigen işleri şundan başkanansamaz.
Ular Qur'on oyatlarini umumiy tushunishlik, ya'ni har bir oyatga ma'no aytarkan boshqa oyatga o'sha uslubda zid ketib qolmaslik muammosini hal qilishdi. Agar bir oyatga ma'no aytsangiz, ikkinchisiga ham xuddi shunaqa ma'no aytsangiz, bir-biriga zid kelib qolmasligini taftish qilishdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka davrida ilk Qur'on oyatlari nozil bo'layotgan paytida odamlarga sabrni buyurardilar. Ya'ni muxolif tarafni muomalasiga keskin javob qaytarmaslikka buyurardilar. Va hatto o'sha "Walau kunta faddan ghalizal qalb" qalbi qattiq odam bo'lganingizda edi, atrofingizdan odamlar ketib olardi degan oyat hali nozil bo'lmasdan turib sahobalarga o'ta mehribon edilar. Ularni iloji boricha o'sha tavhidga bo'lgan Allohni ya'ni yagonaligiga bo'lgan shahodatni o'ziga buyurdilar. Lekin ba'zi sahobalarga qattiq turishlik, ya'ni azobga qattiq turishligiga qo'yib berdilar. Bilal radhiyallohu anhu ni o'ta qiynab o'sha cho'lda ustilariga issiqda toshni bosirib qo'yib dindan qaytarmoqchi bo'lgan odamlarda Bilolga tiringda qaytib qo'yaver deganlari yo'q. Indamadilar. Ammar ibn Yosirni oilalari, otalari, onalari ko'z o'ngida o'ldirildi. Sumayya qatl qilindi, Yosir qatl qilindi. Shunga chidolmasdan turib tillari bilan iymon kalimasidan voz kechib yubordilar. Hubal dedilar. Hubalga iymon keltiraman devordilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam unga ham chiroyli muomala qildilar. Ey ya'ni Ammar, qalbing nima deyapti dedilar. Qalbim iymonda dedi. Qalbim xotirjam dedi. Ya'ni Ammorning iymoni tirnog'igacha to'la dedilar. Mana shu muomalalarga e'tibor qilsangiz, hamma odamga bir xil muomala qilish mumkin emasligi yib chiqadi. Odamlar aytadi-yu, hammaga bir xil bo'lish kerak deb. Yo'q, bir xil bo'lib bo'lmaydi. Ota-onaga qilinadigan muomala ko'chadagi odamning muomalasi bilan bir xil bo'lmaydi. Farzandga bo'lgan muomala umuman boshqa bo'ladi. Bu muomalaning mezoni o'sha payg'ambar alayhisalotu vasallamning ta'limotlaridan kelib chiqadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam haqlarida Alloh subhanahu va taolo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana nima u nakra? Ya'ni faqat yumshoq bo'lishlik payg'ambar alayhissalotu vasallamdan olinadigan o'rnak emas edi. O'rni kelgan paytda qattiq turardilar. Masalan, bolaga nisbatan o'ta yaxshi muomala qilishni o'rgatgan payg'ambar alayhissalotu vasallam, agar bola o'g'lingiz jinoyat qiladigan bo'lsa, Allohga bo'lgan itoatga isyon qiladigan bo'lsa, 9 yoshda uni uring dedilar. Qanaqa yumshoq ko'ngilli inson o'g'lini urushga buyuradi? Ha, urush masalasida haligi sindirib ko'kartib tashlash emas, ya'ni odob tayog'i tepada turish kerak. Ahli ayolingizga chiroyli muomala qilishlikka buyurdi payg'ambar alayhissalom, lekin odob tayog'i ko'tarilib tursin dedilar. Qur'oni Karim oilani mustahkamligiga buyurdi. Lekin agar ayol itoat qilmasa uni ur dedi. Urushni ko'pchilik sabotaj qildi-da ba'zi gaplarda. Urush masalasi Qur'onda sobit. Vadribuhun uring degan Qur'on. Lekin urushning tafsiri payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislarida. Ya'ni ba'zi o'rinda qattiq muomala qilish kerak. Ha deb qo'l qovushtirib turaverish oilani mustahkamligiga xizmat qilmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Makka davrida qiyinchilik bo'lib turgan paytida bu misolni ko'p keltirdik. Bu bizga namuna o'laroq kerak bo'ladi. Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu kelib shikoyat qildi. Allohning rasuli dedi, juda qiynalib ketdik. Ijozat bering bularga qarshi chiqaylik yoki duo qiling bularni haqqiga Alloh taolo bularni parokanda qilsin deb zolimlardan jondan to'yib ketgan Habbob kelib Rasulullohga shikoyat qildi. Shunda payg'ambar alayhissalom o'ta muloyim zotlar sahobalarga nisbatan ularni ya'ni tushunadigan vaziyatdalar.
azobni ichidan kelyapti. Habbob ibn Arotni azoblanishlik tarixi misli ko'rilmagan tarix. Habbobning badallari inson badanidan boshqa badanga aylanib ketgan edi azoblanish oqibatida. U shu darajada ya'ni jon jonidan o'tib ketgani uchun Rasulullohga kelib shikoyat qilgan edi. Lekin payg'ambar alayhissalom uni boshini silamadilar. Muborak yuzlari qizardi, jahllari chiqdi. Yumshoq bo'lgan, muloyim bo'lgan payg'ambar alayhissalotu vassalom vaziyatga ko'ra jahllari chiqdi. O'rnlaridan turdilar, yonboshlab o'tirgandilar. Ya'ni Habbobga qarab, "Sen iymoningda shak qilyapsanmi?" dedilar. "Sen islomning haqligiga ishonmayapsanmi?" dedilar. "Bu islom," dedilar, "bu islom albatta bir kuni g'alaba qozonadi. Bu ro'yobga chiqadi," dedilar. Ro'yobga chiqadi, shunday adolatni o'rnatadiki, odamlar cho'pon bo'ridan qo'rqadi, xolos qo'yimni yeb qo'yamikin deb. Butun insoniyat o'rtasida adolatni o'rnatadi dedilar. Va tez kunda nima bo'ldi? İslam adolatni o'rnatdi. Mana shu mavzularni, ya'ni umumiy bizni suhbatimizlardan, ya suhbatlarimizdan Qur'on dagi mafhum, sunnatdagi tushunchalar, Qur'on va sunnatdan oladigan hukmlar, ijmo ummatning ijmosi, qiyos mavzulari, istishob, urf, istihson, shar'u man qoblana, shar'ullana, saddu zaroyi kabi qoidalar barchasi sizni bizlarni xalq bilan bo'ladigan muomalamiz uchun ishlab chiqilganligini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun kerak bo'ldi. Bo'lmasa odamlar o'zi Qur'onda mana bu oyat bor deb o'zining mazhabiga, Qur'on hadisda mana bu hadis bor deb o'zini siyosiy tushunchasiga foydalanish boshlanib ketdi. İmam Malik'nin 400 bin hadisini bilmezden turup hadisten yapırış ki hakkın yok degenleri. İmam Şafii'ni Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şeriflerdeki içtihat şartları. Kur'an'ı biliş, Mekki medeni ayetlerini biliş, has bilen anını biliş, mutlak mukayyetini biliş, nasıh mensuhlarının biliş gibi ilimlerini sanatçıları bihude bekörgemez. Undan tashqari avvalgi suhbatlarda aytdik, sahobalardan hammasi mujtahid emas edi. Sahobalardan 100ga yaqin, 120 ga yaqin ahli ilmlari bor edi. Qolgan hamma ergashardi boshqalarga. Sahobaning qadri baland edi-da, lekin hammasi xohlagan paytida ilmni gapiravermas edi. Alloh taolo Qur'onning Karimda atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd dedi. Atu'minuna bi ba'dil kitob kitobning ba'zisiga iymon keltirasiz va takfuruna bi ba'd ba'zisiga kofir bo'lasizmi? Nima degani bu? Qur'onning Karimga o'zi bu boshqa ahli kitoblar haqida da mutlaq kelganligi uchun ulamolar Qur'onga ham buni undan tashqari hadis shariflariga, shariat maqosidlariga ham buni ma'no o'laroq olishadi. Kitobdan ba'zisiga iymon keltirasiz degani nima degani? O'zingizga yoqqan joyini olasizmi? Va takfuruna bi ba'd o'zingizga yoqmagan joyini tashlab ketasizmi? Qo'liga qurol ko'targan odamlar bilan gaplashing. Ertalabdan kechgacha agar Qur'ondan gaplashaman desangiz, shu odam o'ldirish haqidagi oyatlarni qidiraveradi. Hadislerim şu adam öldürüşke alakadar bulsun da. Başka gap yok. Hizb-ı Tahrir ile yaplaşsayız. Aylantıra ap gelip, oru götürüp, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, halife lazım bitti bura. Üçüncü şart halife deydi. Çünkü alakadar Kur'an'da Ve id kulna lil melaiketi inni ca'ilun fil ardi halife ayetini okup, bana meşrutta halife deyipti. Ya'ni xalifa degan gap chiqib qolsa mana mashi hizbiylarga dalil shu deyapti. Qur'onda xalifalikka mana shu dalil deyapti. Ya'ni mana shuni aytiladi. Atu'minuna bi ba'dil kitob va takfuruna bi ba'd. Faqat odam o'ldirish haqidagi oyatlarni o'qiyotganga, "Hoy, payg'ambar alayhi salatu vasallamning muomalalarini ko'r." Makka mukarramada birorta odamga qo'l ko'tarmadilar. Jihad oyati birinchi Qur'on Makkada nozil bo'lgan. فلا تطيع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا مكة نازل بوين
Hali cihatning fiqhi masalasi chiqmagan. Makkada birorta odam bilan jang jadal qildilarmi Rasululloh? Qilmadilar. Faqat sabr qildilar. Ya'ni kofirlarga itoat qilmang, ularga qarshi Qur'on bilan katta jihad qiling deyapti Alloh taol. Qani jihad, qani qurolli jang? Yo'qki. Nabi sallallohu alayhi va sallam ya'ni munofiqlarga qarshi qattiqqo'l bo'lishlikka buyurilganlar Qur'onda. Vaglul alayhim degan Qur'on. Vaglul alayhim munofiqlarga. Munofiqlarga nisbatan qattiq bo'ling, ya'ni walau kunta faddan ghalizal qalb. Qalbingiz qattiq bo'lganda edi atrofingizda musulmonlar ketib qolardi. Boshqa oyatda vaglud alayhim munofiqlarga qattiq bo'ling deyapti. Bir xil kalima bilan deyapti. Demak, munofiqlarga qattiq qo'l bo'lganlarida birortasini o'ldirdilarmi? O'ldirmadilar. Mana shu xususiyatlarni o'rganib chiqarkansiz, Qur'on va sunnatdan umumiy insonlar uchun bir mavzuni ochish, tahlil qilish oddiy odamning ishi emas. Mumkin emas, eplab bo'lmaydi uni. Qila olmaydi oddiy odam. Bugun eng katta muammolardan bittasi na arab tilini o'rganmay, va bir ustozning oldida tizzasini bukib o'tirmay, va hayotini, umrini ilmga bag'ishlamasdan YouTube'dan ikkita ma'ruzani eshitib olib odamlarga aql o'rgatayotganlar. Eng katta muammo tug'diryapti shular. O'zi asli ular muammoni o'ziga tug'diryapti. O'ziga muammo tug'ilyapti. İslam ümmeti hiç kaçan zalalatta cemlenmeydi. Üçte tötte adamın buna kenge alcadaşı bilen Müslüman ümmeti tamamıyla adaşık etmeydi. Ve halk ahmak bu meydi. Halk her daim hakkını umumi mizanıda acırata aladı. Aytıp aladı bazılar, sallar deydi, imamla gayti yaptı. Kup bizge meyt edi. Sen deydi, halkı uhlatı yap sen deydi. Kanak uhlatamam, kanak uhlata alamam. Qalay qilib butun boshli xalqni uxlata olamiz? Ha, mumkin emas u. Agar bir xalqni tamomila uxlata olish qobiliyati bir odamda bor ekan, sen o'sha xalqni uyg'ota oladigan qobiliyatingni ko'rsan, sen o'zingni nazdingni. Yo'q, xalq o'shanga o'xshagan ahmoqqa ergashmagani uchun shunaqa deyapti. Xalq imomlarga ergashayotgani uchun İmamlar doğru gapni, yani kısmen bulsa da başkalar aytalmagan gapni aytayotgani uchun halk ergashyapti. Halkın uxlatib xohlasa uyg'otib qo'yadigan odamni qo'lda emas u. Bismillah. Nabi sallallohu alayhi vasallamning Makka'daki muomalalarini bilishimiz şart. Butlarga qo'l tekkizmadilar, butlarga turdi hammasi. Madina Munawvariga o'tganlarida yangi jamiyatga kirib kelyaptilar. Madina yangi jamiyat. Hali munofiq tushunchasi yo'q. Madinaga kirib kelganlaridan keyin boshlandi munofiqlik tushunchasi. Oldin iymon va kufr edi. Payg'ambar alayhi sallatu vasallam Madinaga kelganlarida endi iymon, kufr va nifoq mavzusi ko'tarildi. Nifoq. Nifoq o'ta xatarlik edi. Nimaga? Musulmonlarning ichida yashardi ular. Madinada 300'den ortiq munofiq bor edi. 300'den ortiq. En kattasını hamma bilardi deyarli. Abdullah ibn Ubay ibn Salul'ni hamma bilardi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul aynan mana shu musulmonlarni obro'sizlantirish ularga nisbatan qo'ldan kelganicha sabotaj qilishga bosh bo'lgan edi. Eng bosh ularni imomi edi qo'shtirmoq ichida. Ular bilan qanday muomala qildilar? Siyosiy, diplomatik muomala qildilar. Munofiqlarni bilib turib, ularning birortasini o'ldirmadilar. Hatto ba'zi sahobalar so'ragan, nimaga ularni o'ldirmaymiz? Agar ularni o'ldirsak, atrofdagi boshqa odamlar ana Muhammad o'ziga yordam bergan ansorlarni o'ldirishni boshladi deyishadi. Deganlar Rasulullohning bu sallallohu alayhi va sallamning bu ishlarining hikmatini o'zlari aytganiga misol.
Endi mana shu sabotaj bor-da, mana shu sabotaj bor. Avval o'zidan o'tadi. Unga qarshi keskin muomala qilsangiz, sizni aybdor qiladi. Munofiq kofir o'zi. Islomga eng katta dushman. Har doim imkon tug'ilgan zahoti dushmanligini ko'rsatgan. Har doim. Lekin unga qarshi keskin muomala qilinsa nima bo'ldi? Keskin muomala qilsa, ana Muhammad o'ldiryapti. Ey yaramas, sen o'zing islomga zarar beryapting degan odamni gapini eshitmaydi hech kim. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni oilalarini zinoda aybladi. Shular. Shular aybladi. Tabuk g'azotida payg'ambar alayhi salatu vasallamning safarbarlik düşmanga qarshi tayyorgarligini tamamıyla oyog'iga bolg'a urgan shular. Tabukka yo'lga chiqib ketaman desalar, kelib olib uzr so'radi bir qanchasi. Bir qancha jamoat, taxminan 200 ga yaqin munofiq otni minib chiqqan Rasululloh bilan birga yo'lga. Yarim yo'ldan qaytishgan. Yarim yo'ldan. Nimaga? Butun askarni umidsiz qilish uchun. Payg'ambar alayhi salom va sallamning oldilariga kelib, falonchi qaytib ketdi desalar, payg'ambar alayhi salom qarardilarda qo'y tark qil ularni. Yaxshilik bo'lsa qaytadi, yomonlik bo'lsa biz qutuldik undan derdilar. Yana kelib yana falonchi ketib yordi. Qo'y, yaxshilik bo'lsa keladi, yomonlik bo'lsa bizdan Alloh uni daf qildi. Deb oxiri o'sha 200 tasi qaytib ketib olgan. Tashab ketib olgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam jangda urushda xiyonat qilgan bu odamlarga keskin muomala qilmadilar. Madinai Munavvariga kirib kelgan paytlarida Madinaning urfini tamamıyla yo'qqa chiqarmadilar. Yangi jamiyatda. Yangi jamiyatga kirib keldilar. Jamiyatning o'zini boshida o'zi amal qilib kelayotgan urfi bor. Imom Malik rahimahulloh Madinaning amallari hujjat dediki. Nimaga? Madinaning amallarini ichida Rasululloh inkor qilmagan urf bor edi. O'sha urfni Imom Malik nima dedi? Hujjat dedi. Nimaga? Chunki Rasululloh uni tasdiqladilar. Tasdiqladilar. Usvatun hasananing bitta ma'nosi shu. Kecha jumada hamma imomlar gapirdi menimcha, o'sha bayram mavzusi. Bayram mavzusida Qur'on va sunnatdan, ulamolarning ijmosidan yoki qovullaridan, fatvolaridan bitta yarimta gapni ko'tarib olib, shunga urg'u berayotganlar e'tibor bersangiz, avvalgi usulning bir xil ko'rinishi. O'zi oddiy masala. Bayram masalasi. Ba'zi ulamolar buni e'tiqod mavzusi demagan, fiqh masalasi degan. Joizmi, joiz emasmi? Uni tahlil qiladigan masala, e'tiqodiy masala emas. Lekin mavzu kelgan zahoti shuni ko'tarib olib, hammani adashganga chiqaradigan odamlar paydo bo'ladi. Xuddi mana shu uslub qo'liga qurol ko'tarib olganlar hammani adashganga chiqarayotgan uslub bilan bir xil. Odam o'ldirishlikka Qur'ondan dalil ko'rsatyapti. Bayram masalasi ko'tarilsa Qur'ondan, hadisdan, oyatdan dalil ko'rsatyapti. Endi o'sha dalilga eshitib olib ketaverishimiz kerakmi? Yo'q. Shuncha narsani nima ko'rgandik? Biz Qur'onning oyatlarini bir-biriga mutanosibligini bilishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalom "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum" degan hadislari bor. To'g'rimi? Kim kimga o'zini o'xshatsa, u o'shalardan. Lekin ba'zi o'rinlarda ya'ni mushriklar bilan ahli kitob o'rtasidagi muomalada qaysi biriga muvofiq kelish to'g'ri kelib qolsa, ahli kitobni amaliga muvofiq kelardilar. Doğru mu? Bu hadis ham bor da. Ahli kitobga muvofiq keladigan o'rinda kim bir qavmga o'zini o'xshatsa, u o'shalardandir degan hadisni umumiyligi yo'qoladi. Umumiy emas u. Kim bir qavmga o'zini o'xshatsa, o'shalardandir degan hadis birinchi etapda aqidada. E'tiqodimizda agar boshqa e'tiqodga o'zimizni o'xshatsak, ketdi dindan chiqadi odam. O'shalardan bo'ladi. Kiyimda, suratda aynan boshqa din vakillarining diniy kiyimlari, diniy shiorlarini ulug'lasa, u ham dindan chiqadi. O'shalardan bo'lib qoladi. Bunda ittifoq bor. Endi ba'zi o'rinlarda ularga muvofiq kelishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari.
Hatta ular mana şu mavzularını loyqalab ko'tarib yurgan odamlar İbn Taymiya rahimahullohni o'zlariga imom deb biladi. İbn Taymiya rahimahulloh aytadilar, Iqtido'us sirotul mustaqim degan kitoblarida. Man tashabbaha biqawmin hadisi to Madinaga kelgunga qadar edi. Madinaga kelganda payg'ambar alayhi salot va salom ko'p masalalarda ahli kitoblarga muvofiq kelishi boshladilar deganlar. Bu hadis avval hadislerden keyin tashabbuh masalasi nasx bo'lgan deganlar. Ko'p ulamolar bu gapni qabul qilmagan. Tashabbuh masalasi turibdi haligi ma'noda. E'tiqod, shior, ko'rinish ma'nosida. Agar dini shiorligi aniq bo'lsa, biz ularga ergashishimiz mumkin emas. Ana shu bayram masalasida ham shu. Boshqa din vakillarining e'tiqodlariga o'zini o'xshatsa joiz emas. Boshqa din vakillarining dini bayramlarını dini fon bilan nişonlash joiz emas musulmonlarga. Buni har doim aytib kelyapmiz. Lekin bu degani dini fon yo'qolgan, dini mavzusi yo'qolgan bayramlar bor. Ijtimoiy bayramlar bormi? Bor. Hamma bayram dinimi? Yo'q. Nimaga unda hamma bayramni dini deb nomlab olib, oddiy qavmi, ya'ni vataniy bayramlar xalqlar o'rtasida oddiy kelishib olingan bayramlarni ham dini bayram deb odamlarni e'tiqodini dindan chiqishga fatvo beryapti nimaga? Chunki u maqsadi shu o'zi. Boshqa masalalarda ergashganmidi o'shalar? O'sha trollar boshqa masalalarda ham ergashmagan. Ya'ni haqni qabul qilmagan shu kunga qadar. Imomlarning haq gapini gapirganini umuman qabul qilmagan ular. Shu kunga qadar. Endi bayram masalasida qabul qilamiz dedi. Yo'q. Ana u ularga bitta ixtilof chiqib qolsa bo'ldi. Bismillah. Bularning misoli tabiati munofiqlik tabiati. Munofiqlik. Odamlar unga ya'ni gapiga ergashishlik uchun iloji boricha islom ummatining ichida ixtilof chiqarish. Bayram masalasida men bundan ancha oldin gapirgan ekanman. Keng qilib, ya'ni bir tayyorgarlik qilib ulamolarning ya'ni mavzuga munosabatlarini keltirib chiqqanman. Ozodlikda bergan buni. O'shandan beri o'sha gapda turibmiz biz. O'shandan beri. Bayramlar haqida, bayramlarga munosabat haqida. Bu o'zi mavzu emas edi, hozir kelib qolgan uchun men tahlili aytib ketyapman. Odamlar hozir ham maqolalarni qo'yyapti, ya'ni keskin bo'lishlikka, har qanday bayramga qarshi ya'ni keskin muomalada bo'lishlikka targ'ib qilayotganlar bor. Ba'zi odamlarni ko'ryapmiz, ba'zi ishlari amalga oshmaganidan vaziyatdan foydalanib shunaqa narsalarni qo'yyapti. E'tiborli odamlar. Shunaqa maqolalarni qo'yishyapti. Endi kimmidir tarjimasi u. Tarjimada ham o'zini gaplarini qo'shib tarjima qilib qo'yyapti, arabchasida boshqa. Bu munosabat birodarlar, payg'ambar alayhi salatu vasallamning muomalalarini o'rganishimizga o'rganishimizni taqozo qiladigan muomala bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hech bitta urfni shariatga zid bo'lmasa inkor qilmadilar. Qoida bu. Al-urfu kan-nas, al-urf muhakkama. Ya'ni urfdan hukm olinadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Madina Munawvaraga kelsalar yahudiylar roza tutyapti. To'g'rimi? Roza tutyapti. Nimaga bu tutyapsizlar dedilar. Ular aytdiki, Fir'avondan Musa va qavmi qutulgan kun, Ashura kuni. Shunga tutyapmiz dedi, deyishdi. Biz Musoga sizlardan yaqinroqmiz, haqliroqmiz dedilar. Nima bo'ldi? Va tutishga buyurdilar, buyul tutaman dedilar. Kelasi yilga omon bo'lsam 11 ham tutaman dedilar. 9, 10, 11 tutildi. Ha? Shunaqa hozirgacha davom etadi. Hayit kunida bo'z qo'shog'ini aytib turgan joriyalarni oldiga kirib yotdilar. Oysha onamizni oldilarda qo'shiq aytayotdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu kirib turib, nimaga Rasulullohning uylarida qo'shiq aytyapsanlar deb urushdilar. Halgilar qochib chiqib ketdi. Payg'ambar alayhisalom tek qo'ydi dedilar. Likulli qavmin ayit dedilar. Har bitta qavmni o'zini bayrami bor. Rasululloh e'tirof qilyaptilar. Hamma qavmni dinni demayaptilar. Qavm bilan dinni o'rtasida farq bor. Qavmiyatning dini bo'ladi. Har bittasining o'zining, ya'ni
bayramı bo'ladi. Likulli qavmin ayt, har bir qavmning o'zini aydi bor, bayrami bor. Bu bizning bayramimiz dedilar. O'sha kuni hayit kuni edi. Bu birodarlar, ijtimoiy bayramlarning bo'lishi tabiiyligiga keltirib chiqaradi. Ha, undan tashqari ixtiloflar bor. Mutlaqo har qanday bayramga ya'ni e'tiroz bildiradigan ulamolar ham bor qadimda. Biz ularni ham hurmat qilaroq aytamizki, ular ko'pchilik emas. Ixtilofli masalalarda faqat o'ziga yoqqan joyini olib olib, mana shu bilan qolgan hammani adashganga chiqarishlikka qarshimiz. Shaxsan men qaysi munosabatda bo'lishimdan qat'iy nazar, menga yoqadimi, yoqmaydimi masalaning ikkinchi tarafini aytishim shart. Qur'oni Karim ba'zi o'rinlarda ota-onaga uf dema degan. Uf dema deb turibdi Qur'on. Boshqa bir oyatda fala tuti huma deyapti. Ota-onaga itoat qilma deyapti. Qanaqa jamlaymiz? Qur'onni hammasini bilmasak. Ota-onasi odobga chaqirayotgan bola, ota-onasiga quloq solmasdan ho idilibga ketib olayotgan bola. Mana fala tuti huma degan oyatda dalil qilyapti. Hey, va la taqullahuma uffin qana? Qani, va sohibuhuma fid dunya ma'rufa qani? Nimaga san fala tutihuma o'zini ko'tarib olding? Nimaga? Demak, o'ta muhim ekanmi? O'ta muhim. Hamma xohlagan emas, hammasini jamlab xulosa qila oladigan usulga muhtojmiz. O'sha usul mazhab. Ulamolar bayram masalasida bayramni nishonlash bilan unga munosabatni ikkiga ajratishgan. Bayramni nishonlash masalasi agar diniy fon bo'lsa musulmonlarga joiz emas. Mana oxiriga bitta undov qo'yib qo'ydim, mana jonli efirda turib aytayapman. Hech kimning bosimiga qaramasdan, hech kimdan xavotir qilmasdan Allohning dinini aytayapman. Diniy fon bo'lsa musulmonlarga uni nishonlash joiz emas. Muttafaqun alayhi bu. Qana qilib nishonlaysiz Rojdestvoni? Qana qilib nishonlaysiz butlarni, ya'ni ulug'laydigan bayramni? Mumkin emas. E'tiqodimizga, fiqhimizga to'g'ri kelmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, agar bayramlarda diniy fon bo'lmasa, shariat man qilmagan narsalar, man qilgan narsalar bo'lmasa, ular ijtimoiy qavmiy bayram bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam likulli qavmin ayit dedilar. Hamma qavmni o'zini bayrami bor. O bayram qilyotdi bu osni. Bu os haqidagi jangda g'alaba qilgan bir qavmni bayrami edi, uni indamadilar. Indamaslar nima bo'ldi? Taqrir bo'ldi. Unda diniy fon yo'q edi. Diniy fon bo'lmaganligi uchun Rasululloh qavmga indamadilar. Indagan Abu Bakrga jim dedilar. Nima bo'ldi? Demak, munosabatda diniy fon ko'rinmasa, uni qavmning ixtiyoriga tashab qo'yildi. Mustaqillik bayrami, o'qituvchilarga e'tibor yo'q. Nima qildi bir jamoat? Shu o'qituvchilarga ham e'tibor qilaylik. O'qituvchilar kuni bor. Bularni bir qavm hech qanday diniy fonsiz o'zini shariatida ko'rsatgan asos bo'yicha nishonlayapti. Ustozni hurmat qilish kerak. Odatda har doim hurmat qilish kerak. Hurmat qilmay qo'ygan uchun majbur bo'linyapti. Bir kunni nishonlab hurmat qilib qo'yaylik, hech yo'q deb. Buni ham yo'q qilib o'raylikmi? Yo'q dedi Islom. Qo'y qilaversin. Yangi yil haqida gap bo'lsa, ha, har doim bir xil gap. Yangi yil Qur'oni Karimda Furqon surasida alladina hum anil lagvi mu'ridun, ular shunday zotlariki lag'udan yuz o'girishadi degan oyatni olishyapti. Lag'udan yuz o'giradi, nimani tushundik hozir? Umumiy lag'uni tushundik, to'g'rimi? Abul Oliya ibn Sirin lag'udan murod kofirlarni bayrami degan. Shuni olib mana ko'rdinglarmi, kofirlarni bayrami deyapti. Ho, bu tafsirni Ibn Oliya bilan Ibn Sirin aytgan, bu ham bitta qavul xolos. Ibn Abbos buni botil degan. Ya'ni ya'ni lag'u nima, ya'ni botil degan.
İbn Abbas'tan bu var, Mücahid'den başka tafsir var. O aytken ki isyan degen. Asilikten yüz o'girish degen. Nimaga faqat bittasini olishadi? Haliga aytganimizdek siyosiy maqsadlarga amal qildirish uchun. Nabi sallallohu alayhi va sallamning sahobalari borgan joylariga, sahobalar shu bizga ham kelgan. Samarqandga kelgan. Dunyoning juda ko'p joyiga sahobalar borgan. Ba'zi joylarida urf sanalgan narsa boshqa joylarda ya'ni karih narsa sanalgan. Masalan, bizni diyorlarda bosh kiyimsiz yurish insonni guvohligini soqit qilgan. Shunaqa davrlar bo'lgan. Bozorga kirsangiz bitta odam bosh yalang bo'lsa, uni guvohligini odamlar olmagan. Bosh yalangligini ko'rib, "Ha, bu bizdan emas ekan" deydigan. Lekin Andalusiyada kim bosh kiyim bilan yursa, uni guvohligi qabul qilinmagan. Ziddi g'irt teskarisi. Andalusiyada, Ispaniyaning chegaralari Kurtuba'da, Kordoba'da, Gibraltar'da, Cebel-i Tarık'ta. Demek, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın talimatını olgan sahabeler, vaziyetke karab, borgan joylariga karab, şaroitga karab, şeriyetinin asaslariga hilaf bo'lmagan işlerini koyu bir iş gereken de. Koyu bir iş gereken de. Her narsada tor ushlab olib, her narsada o'zinikini talqat qila urish to'g'rimas ekan. To'g'rimas ekan. Biz xalqni, demak, majburlashga haqqimiz yo'q ekan. Xalqni saviyasiga qarab, holatiga qarab, ularning vaziyatiga qarab muomala qilishga majbur ekanmiz. Demak, biz xalqni uxlatmayotgan ekanmiz. Biz xalqni shariat masalalarida biz o'qidikmi? Uni javobini berish mas'uliyatimiz bor ekan bizni. Agar javobini bermasak, yuqorida aytganimizdek, har bir siyosiy harakat, har bir siyosiy tashkilot o'zini masalalarini tiqishtirib maydonni to'ldirar ekan. Buni boshimizdan kechirdik, to'g'rimi? Imomlarga gapirtirmay qo'yishdi, imomlar gapirmadi. Gapirgan odamga muammo bo'lavurdi, tezisni o'qib berildi faqat. Tezisdan chiqish voqealikka ko'ra munosabat qilish to'xtatib qo'yildi. Xalqning savol-javobi bo'lmay qoldi. Natijada nima bo'ldi? 3-ta 4-ta ya'ni tahoratni to'g'ri bilmaydigan odamlar jihod haqida gapirishni boshladi. Shunga ergashganlar bo'ldi. Nabi sallallohu alayhi vasallam demak, urf munosabatlariga odamlarni yuborarkanlar Yamanga kimni jo'natdilar? Muad ibn Jabal radıyallahu anhu. Muad ibn Jabal'ga nima tavsiye kıldılar? Bor dediler, adamlar bilan muomala qilishlikda e'tibor ber, ular u yoqdagilar ko'p ahli kitob. Sen ularni shahodatga buyur dediler. La ilaha illallah Muhammad Rasulullohga buyur dediler. Agar kabul qilsa, keyin namozga buyur dediler. Tartibini aytibdilar. Muaz borib ahli kitobga namoz o'qidi desa nima bo'ladi? O'rniga ham tushmaydi. Noto'g'ri narsani da'vat qilayotgan bo'ladi. Shunaqa desak aytibdi-ki, "Sen deydi, namozni noto'g'ri narsa deyapsan" deyapti. Yo'q, namozni noto'g'ri demayapmiz biz. Namozni noto'g'ri odamga buyurayotganing noto'g'ri. Hizbi tahrir shunaqa deyapti-da, biz iloyi kalimatulloh, xilofatni o'rnatishimiz kerak. Şeriat bo'yicha boshqarishimiz kerak deyapti. Noto'g'ri gapiryapsan desek, sen islomga qarshi chiqyapsan deyapti. Yo'q. Musulmonning hammasini qalbida iloyi kalimatulloh turishi shart. Lekin seni bu gaping noto'g'ri. O'zing Qur'ondan qancha o'qigansan? O'qimaganman. Muallimi soningni bilaman. O sen gapirishing noto'g'ri-da. Sen emas-da bu ish. Maydonga chiqib olib hamma narsani gapiraverishlik to'g'ri bo'lganda payg'ambar alayhissalom Makkani fath qildilar. Makka qo'llarida xohlagan ishlarini xohlagandek qila oladigan imkoniyatlari bor. Oysha onamizga aytibdilar: "Ey Oysha, ana u qavming noto'g'ri tushunmaganda edi. Ka'bay muazzamani bitmagan joyini bitirib qo'yardim, xatmni. Bitirib qo'yardim. Eshigini pastga tushirib qo'yardim", deyaptilar. Qilmayaptilar lekin. Rasulullohning qo'llarida Makka fath bo'lgan.
Hiç kim hiç narsa diye almaydıgın pay. Lekin kavmning tushunchasini e'tiborga olyaptilar. Kavmning tushunchasi kerak emas. Xohlagan paytda biz gapiraveramiz degan hizbiylarga aytamiz. Sallar Rasulullohdan ham ustunmisanlar? Payg'ambar alayhissalotu vasallam ba'zi o'rinda aytmay, ya'ni qilinmaydi buni degan gaplarini ular qilamiz deydi. Umumiy xulosa, hozir o'sha muomalatur rasul kayfa kanat muomalatun nabiy ma'an nas ma'a ashabihi ma'a atfalihi ma'a zawjatihi kabi mavzular bor. Juda katta mavzu bular. Shularni hammasini o'rganib chiqsak, payg'ambar alayhissalotu vasallam bizga to'la din qoldirganlarni ko'ramiz. To'la mukammal din. O'sha uslubni agar qo'limizda shakllantirsak, dünyanın hamma joyida zamonning, makonning hamma o'rnida ishlashligini ko'ramiz. Ishladi 1400 yildan beri. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning bu ta'limotlari bir usul ustiga qurilishligini o'sha zamonni o'zida odamlar tushunib yetdi. Maqtalgan asr 3-ta asrning ulamolari bu masalada usul qoidasini ishlab chiqishdi. Natija mana bugunga qadar bu ish beryapti. E'tibor bersangiz, mana shu usuldan ajrab chiqqan odamlarning hammasi adashyapti. Bu usulga mahkam yopishgan odam agar ilmiy saviyasi juda baland bo'lmasa ham mazhab deb turib shunga amal qilsa, najot topyapti. Nimaga? Usul muhim edi. Bu usulni payg'ambar alayhissalotu vasallamning qoldirgan meroslari ummatga ko'rsatdi. Ulamolar bu masalada muomalani ko'rsatishdi. Payg'ambar alayhissalom oilalarini ichida juda mukammal er ota edilar. Oilalarga juda yaxshi muomala qilardilar. Yana shu o'rinda aytib ketaylik, juda go'zal muomala qilish bilan birga ba'zan arazlardilar. To'g'rimi? Arazlab alohida joyga chiqib olganlari bor. Ayollari bilan bo'lgan ba'zi masalalarda asal hodisasi. Asalni o'zlariga harom qilib olganlari bor. Şu ayollarga nisbatan. Kur'an'da ayet nazır buldu. Ya eyyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Oy peygamber, nimaga Allah sizge halal kıyanlar sana haram kuvaldı. Nimaga? Ayol bilan bugün muamele de akhir şu. Ayşe anamiz radıyallahu anha, Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'nu namozga o'tsin Abu Bakr, namozni o'qib bersin deganlarda Oysha onamiz, "Ya Allohning rasuli, meni dadam ko'ngli bo'sh, namozni o'qib bera olmaydi" degan. E'tiroz bildirgan. Shunda qoch deganlar. "Siz ayollar Yusufga nima qilgansiz? Abu Bakrga buyuringlar, namozni o'qib bersin" deganlar. O'ta muloyim zot Oysha onamizni jerki beryaptilar. Urushib beryaptilar. Bularning umumiy xulosasi shu birodarlar. Har doim bitta mavzuni ushlab olib, shunga urg'u beraverish to'g'ri emas. Uni boshqa tomonini ham ko'ra bilish uchun ilmdan xabardor bo'lish kerak. Shuning uchun bo'lish kerak-da, bo'lmasa siyosiy o'yinni o'ynayotgan dushman Qur'onni yaxshi bilib, sunnatni yaxshi o'zlashtirib, bizni ichimizdagi johil odamlarni o'zlarini siyosiy maqsadlarga o'ynatishlari mumkin. Bu gap birodarlar teoriya emas, bu gap nazariyot emas, bu gap praktikada ko'rinib turibdi. Ko'rinib turibdi. Kecha sizlarga qo'yib berdim 2-3 kun oldim. Idlibda jihat yo'q deyapti o'zi. Idlibda mujohidlarga joy qolgani yo'q deyapti. O'zi aytyapti. Axir shuni Abror aytgan paytida ishonmagandilaring. Endi sallar o'zing boshingga tushgandan keyin toqqa chiqib olib gapiryapsan. Nima bo'ldi endi bularga ergashganlar, joni, moli, qoni to'kilganlar? Nima bo'ldi? Kim javob beradi? Abdulloh Zubar javob beradi endi? Ushlasak javob berish kerak. Ushlab olib kelib o'tqizsak javob berishi kerak. Nimaga sen eshitga odamlarni da'vat qilding? Bilmabdi. Oson ekan-da. Ha, bilmagan bo'lsang, jim turishing kerak edi. Çıkıp uzur aytıp endi men gapirmayman deyişin kerak edi. Sende ne bir rujulat var, ne bir erkek sıfatta gapinge cevap veriş var.
Vana bir musulmonlarga g'am tashish borsangi. Sen oturup olib siyosiy bir harakatni qo'lidagi ishlatilgan salfetka bu oturibsan hozir. Unga ergashgan bechoralarni deyarli 99 10dan 9. Unaqa ham demay 100da 100 ilmi yo'q. İlmi yo'q odamlar. Bolalar. Hayotiy tajriba mutlaqo yo'q. Namoz o'qigani boshlaganiga bo'lgan 1 yil shu bilan atrofidagi hamma odamni nopok ko'rib qolgan ko'z nimaga Abdulloh Zubar shuni o'rgatadi. Meni gapimni tasdiqlagan sahobalar bilan teng, meni gapimni tasdiqlamagan Abu Jahlga teng. Shunaqa deb o'rgatadi. Endi Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning ta'limotlarida ba'zi o'rinda ko'rsangiz, kofirni haqqiga duo qilganlari bor. Ha? Allohim islomni mana shu ikkita odam bilan o'zing nusrat ber dedilar. Hazrat Umar bilan Abu Jahl. Duo Hazrat Umarga ijobat bo'ldi. Payg'ambar alayhi sallallohu vasallam avval bitta hikoyani aytib berdim men. Haligi qiyomatga yaqin qilich bilan yuborildim degan hadis. İmam Ahmed'in musnadlarida kelgan hadis. O'ta zayıf hadis. Bazı ulamalar mavzu degan. Şunu ko'tarib olib Abu Saloh, o İdlib'teki Abu Saloh. Şunu aytib, mana biz qilich ko'tarib, qurol ko'tarib yuribmiz, ha, mana shu hadisga ko'ra demoqchi. Shuni urg'u berib odamlarga dars o'tyapti atrofdagilarga. Hali aytdimmi, ularning birortasi ilmli emas. Bu hadisni arabcha aytib berib, mana İmam Ahmed'ni ekan desa, loh bo'lib o'tiribdi. Oy bu hadisning tagini menga surishtirib ber. Desa yo'q. Surishtira olmaydi. O'shanda payg'ambar alayhissalotu vasallamning boshqa bir muomalalarini, kofir bo'lgan bilan muomalalarini Madinada aytib berdim. Sumama ibn Usol radhiyallohu anhu. Bani Hanifning amiri, podshohi bo'lgan Malik. Shuni Madinada masjidga bog'lab qo'yib muomala qilganlar 3 kun. 3 kun muomalalari, ovqatini berganlar, juda chiroyli muomala qilganlar, vaholanki sahobalarni o'ldirgan. O'ldirganda ham oddiy o'ldirmagan. Juda og'ir jarohat bilan o'ldirgan. Shuni ushlab olgan paytlarida chiroyli muomala qilyaptilar. Go'zal muomala qilyaptilar. 3 kundan keyin, 3 kundan keyin qo'yib yuborib bor ketaverdi deyaptilar. U borib g'usl qilib qaytib kelib men musulmon bo'ldim deb shahodatni aytibdi. Ey Allohning rasuli deyapti. Shu kunga qadar eng yomon ko'rgan odamim siz edingiz, hozir eng yaxshi ko'rganim siz bo'ldingiz. Shu kunga qadar mana bu sizning shahringiz Madina, meni ko'zimda eng yomon shahar edi. Bugundan boshlab eng yaxshi shaharga aylanib qoldi. Shu kunga qadar sizning diningiz men uchun yomon din edi. Hozir bu din men uchun eng mukarram din dedi. Mana shu hodisada payg'ambar alayhissalotu vasallamdan so'rab umraga bordi. Umrani qilib, ularga aytdiki, sallarga endi bug'doy yo'q dedi. Qaytib kelib Bani Hanifga to'xtatib qo'ydi Makka mushriklariga bug'doy berishlikni. Shunda Makka mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xat yozdi. İltimos qildi, Sumomi ibn Usolga ayting, bizga bug'doy bersin. Mushriklar Payg'ambar alayhissalotu vasallam xat yozdilar Sumomaga ber bug'doy dedilar ularga bug'doy berdi. Qani Abu Salohning gapi? Shariatga to'g'ri kelmayapti-yu. Rasulullohning sunnatlariga to'g'ri kelmayapti-yu Abdulloh Zubar gapi. To'g'ri kelmaydi. Nimaga? Ular siyosiy harakatning qo'lidagi odamlar. Xohlaydimi yo'qmi kirib qolgan. Orqaga qaytishga yo'li yo'q. Mana orqaga qaytaman degan odam toqqa chiqib ketyapti. Kecha ko'rsatdim sizlarga. Kirib qolgan siyosiy harakat ichiga orqaga qaytay desa yo'l yo'q. Ularga "Hoy, sen noto'g'ri qilyapsan" desa, "Sen quloqmisan?" deyapti bir-biriga qarab. Majbur toqqa chiqib ketyapti Jabal Turkmanga. Ularni keyin borib hammasi uryapti toqqa chiqib ketgani uchun. Menimcha gapirgan bola ham o'lgan. Aniq bilmadim, lekin hujumga uchragan odamlardan biri. Demak, shariat faqat bir tomonini kesmaydi. Shariatning nechta tig'i bo'lsa, hammasi kesadi. Bazı orunda yumuşak muamele muhim, bazı orunda keskin muamele kılınış gereği. Bismillah.
yukarıdaki mavzunu yakınlap koyalık, bitti canlı mülakatım kiti yaptı. Bayram meselesi. Demek dini fon, dini bayram boladigan bo'lsa, barcha kitaplarımız bunu man qiladi. Nişonlashlikni. Lekin munosabat bo'lsa, munosabat to'g'risida jumhur ulamolarimiz o'sha matnlarni o'rganib, munosabatga yengilroq qarashgan. Holatga ko'ra. Joyga qarab ham. Masalan, Makkada, Madinada musulmondan boshqa odam yo'qmi? Ha. Qana qilib boshqa din vakilini tabriklaysiz? Tabriklamaydi, boshqa yo'qdi, din vakili yo'q. Shuning uchun u yerda bunga keskin qaralgan. Tabriklasa undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi deyilgan. Aksariyatida. Bir zamonlar, bir davrlar musulmonlar ichida haliga aytganimizdek, ko'rinishidan bilgan odamlar bu musulmon, bu musulmon emas deb aralashmagan hech kim. Boshqa din vakillari qo'llariga belbog' bog'lab yurgan. Majbur bo'lgan bog'lab yurishlikka nimaga ahli zimma bo'lgan zimmiyni ajratish kerak bo'lgan ko'chada. To'g'rimi? To'g'ri. U paytlardagi fatvolar o'sha paytlarning siyosiy vaziyatiga uyg'un bo'lgan. Ulamolar buni qattiq turishgan. Keyin narsalar aralashib ketdimi? Aralashib ketdi. Endi munosabat bildirishda qanday bo'ladi? Ayniqsa Yevropadan ko'p savollar tushgan ulamolarga. Yevropaga yangi xalq bordi. Yevropaga bordik. Mana hozir Yevropada yashayotgan odamlardan so'rasiz aytadi. 20 yil, 30 yil taxminan borishgan, hayot qurishgan, oila bor o'tdi, farzand bola chaqa, o'shalarning maktabiga qatnayapti, o'shalarning mamlakatda yashayapti. Ular ya'ni boshpana beryapti. Endi ular bilan bo'ladigan muomalada ularning sistemasiga ya'ni moslashishga majbur. Bitta qutuladigan narsa o'sha e'tiqodini mahkam ushlash kerak. Diniy shiorlarni mahkam ushlash kerak bo'ldi. Boshqalar bilan bo'ladigan muomalasida o'sha jamiyatga moslashishga majbur. O'g'li o'qiyapti birga ushlar bilan. Qo'shnisi ateist. Oradagi qo'shnisi nasroniy, bu yoqdagi qo'shnisi yahudiy. Har kuni muomalasi bor, diniy bahs yo'q. Salomi bor, aligi bor. Bir-bir bilan o'g'li, qizi tanishib bir-bir bilan yashayapti. 30 yil oldin ketgan odamlarning 90% O'zbekistonga qaytgisi bor, O'zbekiston ketganlarni. Lekin farzandlarining birortasi qaytgisi yo'q. Chunki joylashib bo'lgan, do'st, yor, birodar tanlab bo'lgan. Ming afsuslar bo'lsinki, e'tiqodini sog'lom ushlamagan oilalarda farzandlar dindan chiqib ketgan. Buni shikoyatini har doim eshitib turibmiz. Biroz e'tiqodini, iymonini tashvishini qilgan oilalar zo'rg'a ushlab turibdi. Jamiyatga moslashish. Ana o'sha joydan savollar tug'ildi. Ulamolar berdi, ulamolarga berishdi savollarni. Bayram bilan ya'ni ularni bayrami bilan tabriklasak bo'ladimi degan savol. Ana bu boshqa bu. Bayramni nishonlash boshqa, yuqorida aytdik, ha? Bayramlar agar dini funga aloqador bo'lsa joiz emas, lekin dini funga aloqador bo'lmasa, ijtimoiy jamiyatga aloqador bayram bo'lsa, u erkin. Qilmagan men qilmayman deyursin, qilgan odamlarga sen bunu qilma demaymiz. Qisa qilaversin. Likulli qaumin ayd. Ammo qavmni o'zini idi bayrami bor. Endi munosabat tabriklash masalasi dini bayramini ham tabriklasa bo'ladimi desa, mujomala bobida bo'ladi deydi ulamolarning bir qismi. Joiz emas deydi ulamolarning boshqa qismi. Joiz joiz emas o'rtasida ixtilof bor. Ixtilof bo'lgan masala ummat uchun rahmat. Ulamolar ixtilof qilgan, katta katta ulamolar. Demak, uni bitta nuqtaga keltiramiz deyish iloji yo'q. Joizni gapirsangiz, joiz emas degan odamni matnini tashlashadi. Joiz emasni gapirsangiz, joiz degan matnini tashlashadi. Bizda nima qoldi? Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari qoldi. Vaziyatga qarab muomala qilamiz. Bu masalada. Chunki sunnatda turibdi. Agar qavming noto'g'ri tushunmaganda edi, qavming qabul qilishlikdan bosh tortmaganda edi,
Kabe'ni buzardım deyiptiler de, yani tikilip koyardım deyiptiler. Muamele vaziyetke karam boladı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yani o bayramlar münasebeti de başka din vekilleri bayramı da, dini bayramı da pişirilgen taamını yese boladı mı? Bu üçüncü münasebet. Bu taftiş kılıngan bu, organilgen. İhtilaflar var da, lekin caiz degen ulamalar var, nacaiz degen ulamalar var. Caiz degenler Hazreti Ayşe anamızdan bir rivayeti keltirişedi. Ayşe anamızın aldıları ge, kelip soruştu. Ona deyişti, bizge Navruz ve Mihrican münasebeti bilen taamlar keledi. Yok ki başka din vekilleri, kenisenin ahalları bizge taam sovga kılışedi. Yesek boladı mı? Diye. Ayşe anamız aytadılar ki, eğer favakih bulsa, meyve çeveler bulsa iyi bulurlar diyorlar. Göş bulsa yemeyinler. Ne demek? Çünkü macusilerini soyganı bismillahsız soyuluyor. Macusini göşünü iyi bulmuyordu. Favakih bulsa iyi buladı. Demek, etikat meselesi de şeriatke muvafık bugünler seni alma, bismillah şartmasın ki, iyi bulamaz. Ularını dini bayramı da buldu ki, yok, bula buladı. Çünkü bizge halal da anak, cinsi halal. Ularını dini bayramı da buldu ki, odası, biz ortada muamelenin uzup koymasligimiz gerek. Sahabalardan bir de misalını kilitiremem. Bugünkü kündeki Abdullah Züper bilen, çünkü ergeşip yürgen adamlarını İslam şeriatından ne kadar begona adamlar ikerliğini koremiz. Bunlar hazır İslam ümmetinin içi de özüge ergeşkellerini Müslüman deyip, kogellerini en yengili fasık bu mesela kafir deyipti. Saray millesi tağut meleği deyipti. Doğru mu? Hemen ilacı barıca şu başlığı ursa bunlar. Halid ibn-i Velid radıyallahu anhu Hımız'ını fatih kıgeller. Fatih kıgeller de kenisege kirseler üçte adam oturdu. Üçte bale. Benimki Osman, Osman'ın yaşına yetip yetmeyen balalar. Bittesinin adı Sirin. Nerede ikitesinin namı isminden çıktı. Sirin. Ularını aldılar, doğru ap gelip Medine'de ahli ilimini kuluge verdiler. Terbiye kılasan bunu dediler. Sirin oğul farzand gördü, adını Muhammed koydu. Muhammed ibn Sirin İslam ümmetinin içi de tabiilerinin en kattalarından buldu. İslam ümmetinin maksadı adam terbiye kılış. Adam öldürüşmez. Keniseden topulgen balalarını keniseden yani fatih kılıngen yerdeki keniseden topulgen balalarını ap gelip terbiye kılıp ulardan İslam ümmetine yetük kadırlar yetiştirdi İslam ümmeti. Sahabeler. Bunlar ne kılı yaptı? Bunlar İslam ümmetindeki yetişken balalarını albarıp siyasi oyunlarını kolüge kurban kibiri yaptı. Bunlardan İbn-i Sirinler, Tuğuluşu, Amr Mahal, bunların ahvalını korup durup biz. Şu künge kadar, o 2010 yıldan bir yağdaki vaziyetlerini tahlil kılın, şularga ergeşken adamlardan İslam ümmetine manfaatı tekken birer dana adam yok. Bir dana adam yok. Abdullah Züper'e ergeşip şunaka İslam ümmetine bana şunu da fayda keltirdi degen bir dana adam yok. Lekin bularga ergeşip zarar görgenlerinin sonu sanaksız. Sonu sanaksız. Aytdim yakında, yakında bir aile kelip oğludan püşeyman bulup benden maslaha soruyor. Oğluyan püşeyman. İdilip'te oturuptu beçere. Kayıtıp kim akça kel almayıptı. Ne maksam bula diyepti. Siz yordan beresiz mi diyepti. Ben ayet yapmam. Ben davlat adamı masman. Davlat adamı bugün adamlar ham eğer cinayet kıyan bulsa onu kegen zahatı koyuvar almaydı. Çünkü milletin hafsızlığı var. Lekin sizge beni nasihatim. Oğluyiz uyağda namalum kadar da yaşagenden köre kelip bir yağda kamalgen hafızar. Ne demek?
O'ziyam shunaqa deyapti. To'g'ri aytyapsiz deyapti. Har kuni o'lyapmiz deyapti. Har kuni. Kelsa bir kun o'lamiz deyapti. Bir kun qiynalamiz, aniq falon joyda turibdi. Zonada o'tiribdi. Xabar olamiz borib. Keyin men qonunlarni, jinoyat kodekslarini ko'rdim. Suriyadan, Suriyadagilarga ham bir murojaat qilib qo'yay. Harakat qilayotgan shogirdlarimiz bor u yoqda. Kela olmayapkan. Maksimum 5 yil berarkan bizda. 5 yil qamarkan qamoq jazosi. Agar odam o'ldirmagan bo'lsa. Odam o'ldirgan bo'lsa uni jinoyati sal og'irroq. Lekin u ham abadiy bo'lmaydi uni qamog'i. Bu yerda hech kim o'ldirib yormaydi. Har kuni ovqatini beradi, har kuni sharoitini beradi. Qiladi. Lekin ota-onasi biladi qattaligini. Qaytish kerak. Nima qilib bo'lsa ham o'sha otaga ham onaga ham aytdim, qaytish kerak. Gaplashsangiz ayting, qaytsin. Qalam qaytadi, Turkiyaga chiqsin, elchixonaga borsin, murojaat qilsin, elchixonaga. Elchixona uni ro'yxatini oladi, xohlasa bilet qilib beradi, olib keladi, shu yoqqa. O'zi olib keladi. So'roq savolni qiladi, qilgan ishiga aybi bo'lsa, aybiga ko'ra jazosini oladi, jazosi ham o'sha qamoq bo'ladi. Maksimum qamoq bo'ladi. Agar jinoyatga qo'l urmagan bo'lsa, pushaymonligi aniq bo'lsa, qo'yib ham yuborishi mumkin. Qanchasi yuribdi-yu? 5 ta mehr operatsiyasi bekorga bo'ldimi? Hammasi shu sizni bizni kofir degan odamlarning ayollari, bolalari, xotinlari. Bizni kofir degan odamlar, eshitdi odamlar edi. Keldi yashayapti-yu. Mana davlat ularga joy berdi, nazoratda har doim qarab turibdi, ish bilan ta'minlagan, oyligini, pulini bergan. Hammangiz ko'rgansiz-ku, to'g'rimi? Borib gaplashib ham turibsiz. O'zbekiston to'g'risida umuman faqat O'zbekiston aytmayapman men. Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, hammasi. Tashqariga chiqib ketganlar o'zini mamlakatini yomon ko'rsatib qo'ygan. Tashqarida O'zbekistonni jahannam qilib ko'rsatib qo'ygan. Kelsa shu aeroportni o'zi deyo tirnog'ini sug'urib oladi deb ko'rsatgan. Unaqa emas. Bularga ergashganlarning oqibatlari pushaymonlik bilan tugayapti. Sal aqli joyiga kelgan odam ko'ryaptiki, noto'g'ri yo'lga ketib qopmiz deyapti. Ba'zilariga kech bo'lib qoldi. O'lib ketdi ba'zilari. Ba'zilariga hali fursat bor. Hali ham shuni gapini eshitib yurgan odamlarga men endi tushunmadim ularni. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz. 90% dan oshig'i yuzini bekitib oldi endi. Ya'ni noma'lum, bu nima degani? O'sha Abdulloh Zufarni qo'llab-quvvatlab turgan siyosiy harakatni agentlari ular. Ularning aksari musulmon bo'lmasligi ham mumkin. Shunaqa og'ir gaplarni gapiryapman, ataylab ba'zilariga. Shu og'ir gapni zimmasiga olib, o'sha ishni qaytadan qilyapti. Yana faras qiling, mana aytyapman, meni san o'zingni postlaringga tek qilma deyapman. Tek bilasizmi? Sizni nomingizni sabachka bilan yozsa, sizni sahifangizga ya'ni ma'lumot keladi. Sizni nomingizni ham o'zini sahifasida ko'rsatadi-da. Mana aytyapman, bitta Ali Andijoniy degan profil bor. Abdulloh Zufar rasmini qo'yib olgan. Shularni musulmonligiga ya'ni ishonch yo'q. Nimaga? Men unga ataylab aytyapman. Agar sen toza odam bo'lsang, ota-onang toza inson bo'lsa, sen shu ishni qilma. Ya'ni meni tek qilma. Yo'q, sen o'zing toza odam bo'lmasang, benikoh tug'ilgan bo'lsang, onang buzuq bo'ladigan bo'lsa, otangning kimligi ta'yin bo'lmasa, mayli meni tek qilaver desam, shuna tek qilyapti yana. Bu gap, bu gapni shu qadar og'irligini ko'tarib shu ishni qila olgan odamni men musulmonligiga ishonmayman. Shaxsiy tushuncham uni kofir musulmonligini mahkama hal qiladi-da, lekin shu shartni qo'ysangiz, hamman shunaqaman deb ya'ni qasddan shunaqa qilishligi siyosiy harakatdagi odamlar agentligiga dalil bu. Atrofida to'planib olgan 10 ta atrofida profil bor, ular ham shu ishni qilyapti. Demak, xalqni ko'zi ochiqligiga bular alam qilyapti. Bu xalqni bular uxlatmoqchi edi. Shu xalqni ichidagi yoshlarni shular uxlatmoqchi edi. Demak, birodarlar, gapimiz biroz bugun cho'zildi. Mavzuyimiz umumiy xulosasi Qur'on, sunnat, ijmo, qiyos.
istihsan, istihsab, urf, şer'u men kablene, şer'u lene, saddu zarayi kebe usullerimizden közlengen maksat halk bilen buladigen muamelenin mizaniydi. Kur'an ve sünnetin hüccet ikenliğine ittifakımız var. Lekin her hüccetin öz ornada kanday muamele bilen amelge aşırış üsülleri idi. Kıskarak bir mavzunu muhtasar şekilde yakulladık deyip oylayman. Allah subhanahu ve ta'ala bu mavzularda barçamızga özü nusrat bersin. Hakka hizmet kılıçligimizde özü Allah ta'ala yordamçı bulsun.